Hop, avvalambor assalomu alaykum hurmatli abituriyentlar, hurmatli o'rganuvchilar. Endi ayrim kerakli mayda-chuyda narsalar haqida to'xtalib o'tsak, still anymore yet always haqida. Endi yet always haqida ko'pchilik eshitgan, still haqida ham, lekin baribir shunga qaramasdan ularni tushuntirib berishga qaror qildim. Demak, birinchi still. Still degani hali hamon deyiladi, ya'ni hali ham shu narsa davom etyapti yoki hali hamon shu narsa bo'lyapti degan ma'noda tarjima qilinadi va odatda bu present continuousda beriladi. Odatda nafaqat present, balki past continuousda ham beriladi, lekin buni oddiy present simple'da ham bersa bo'ladi, farqi yo'q tarjimaga qarab. Mana demak, stilni ishlatamiz va vaziyat yoki ish harakat hali ham davom etyapti, u hali o'zgargani yoki to'xtagani yo'q degan ma'noni beradi. It's 10 o'clock and Joe is still in bed. Soat 10 bo'ldi, Joy hali hamon seyshu deydi, alif seyshu, o'zini kravatida yotoqda yotibdi. When I went to bed, Chris was still working. Qachonki men uxlagan yotganimda Chris hali hamon ishlayotgan edi. Do you still want to go away or have you changed your mind? Hali ham ta'tilga chiqishni xohlayapsanmi yoki fikrini o'zgartirdingmi? Odatda bu yordamchi fe'ldan keyin asosiy fe'ldan oldin keladi. Mana agar yordamchi fe'l bo'lsa, yordamchi bo'lmasa agar prosta shunchaki ega bilan kesim o'rtasida ham tushaveradi. Mana still yana shunaqa bitta ma'nosi, in spite of, shunga qaramasdan degan ma'nosi ham bor. Ya'ni bu ham hali hamon degani baribir. He has everything he needs. Unga kerakli bo'lgan hamma narsasi bor. But he still unhappy. Ammo shunga qaramasdan u hali ham deydi baribir baxtli emas degan ma'noni beradi. Keyin still mana aytganmiz gapni o'rtasida keladi deb 110-nuqta bor ekan. Bu aynan present continuous qoidasi yoki qaysi o'rinda qo'llanilishi mavzusi. Endi anymore yoki any longer haqida gaplashamiz. Bilasiz, bu any degan narsa odatda inkor gapda yoki so'roq gapda keladi. Bilasiz, mana oldiga not qilib qo'yib ko'ryapsiz. Bu boshqa emas deydi. Ya'ni boshqa emas degani bo'ldi, boshqa bu yerda ishlamayapti, bo'ldi, boshqa buni bilmaydi, bo'ldi, boshqa bundan xabari yo'q degan ma'noni beradi. To says that the situation has changed. Demak, bu aynan biron bir vaziyat o'zgargani haqida ma'lumot beradi. Any more, any longer, go gapni oxirida keladi debdi mana. Go at the end of the sentence. Lucy doesn't work here anymore. Demak, Lucy bu yerda boshqa ishlamaydi. Mana boshqa ishlamaydi. She left last month. Yoki Lucy doesn't work here any longer. Demak, anymore va any longer ikkalasi bir xil gapni oxirida ishlatiladi. We used to be good friends, but we aren't anymore. Yoki we aren't any longer. Biz yaxshi do'stlar edik, ammo biz endi bu yerda boshqa ishlamaymiz degan ma'noni berar ekan. Endi keyingisi, xolis anymore'ni xolis ikkita so'z qilib yozishingiz mumkin, xolis qo'shib yozishingiz mumkin ekan. No longer ham xuddi shunaqa, faqat muammo shundaki, anymore bilan any longer gapni oxirida keladi, lekin no more, no more mana yordamchi fe'ldan keyin yoki egadan keyin keladi, sira gapni oxirida kelmaydi. No longer, no more ham bir xil tarjimasi, faqat bu not ichida bor bu. Mana no longer goes deyapti, in the middle of sentence gapni o'rtasida ishlatiladi. Lucy no longer works here. Mana xuddi mana shu gap bilan va mana bu gapga e'tibor bersangiz, ikkalasining tarjimasi bir xil, faqat ko'rinishi boshqa. No more ham ishlatsak bo'ladi. We are no longer friends. Okay, we are no more friends. Esa bo'ladi, farqi yo'q. We are no more friends. Okay, Lucy no more works here. Prosta bu gapni oxirida kelmaydi bu. Still va anymore misol. Mana Sally still works here. Sally hali ham bu yerda ishlaydi, but Lucy doesn't work here anymore. Ammo Lucy bu yerda boshqa ishlamaydi deydi. Xo'p, endi yet haqida gaplashamiz. Demak, yet bu inkor yoki so'roq gaplarni oxirida, mana inkor yoki so'roq gaplarni oxirida ishlatiladi. Odatda present perfectda ishlatiladi odatda. Lekin boshqa gaplarda ham bersa bo'ladi. Tarjimasi hali yoki hali emas degan ma'noni bildiradi, yoki shu paytgacha yoki hali degan ma'noni bildiradi. Mana qarang, odatda gapni oxirida ishlatiladi deyilgan. It's 10 o'clock and Joe isn't here yet. Soat 10 bo'ldi, ammo Joe hali ham bu yerda emas. Have you decided what to do yet? Hali biror nima qilishga qaror qildingmi, qilmadingmi yoki biror nima qilishga qaror qildingmi, yo'qmi? Where are you going on holiday? Ta'tilga qayerga boryapsan? We don't know yet. Biz hali bilmaymiz, deyapti. Mana odatda present perfectni oxirida ishlatiladi. Yozib ko'rdi, 7-chi present perfect mavzusida bu narsa o'tilgan. Endi yet bilan stilni farqini ko'ramiz. Yet bilan stilni. Xo'p, Mike lost his job 6 months ago. Mike 6 oy oldin ishidan ayrilgan. And he is still unemployed. Hali ham ishsiz.
Endi keyin gapimiz. Mike lost his job 6 months ago and hasn't found another job yet. Ishidan ayrilgan ammo hali yangi ish topgani yo'q deyapti. Is it still raining? Hali ham yomg'ir yog'ibdimi? Has it stopped raining yet? Hali yomg'ir yog'ishdan to'xtamadimi? Endi stilni ham negativ ma'noda yetki tenglashtirib bersak bo'ladi. Mana stilni ham negativ gapda ishlatsa bo'ladi. Faqatgina mana bu yerda qarang, hasn't still qilib stilni yordamchi fe'lni oldinga qo'yish kerak bo'ladi. Mana shunda bu yetki ma'nosi teng turadi buni. Mana she said she would be here an hour ago and she still hasn't come. U bir soat oldin shu yerda bo'lishni aytgandi, ammo hali ham kelmadi. Xuddi shu gapga yetib qo'ysak bo'ladi. She hasn't come yet qilib oxirida ishlatsak bo'ladi. She hasn't come yet. Mana bir yana boshqa misollar ham bor ekan, yetib bilan taqqoslangan misoli. Mana I sent him an invitation last week. O'tgan hafta unga, demak, taklifnoma jo'natdim. He hasn't replied yet. U hali javob bermadi. Endi bu yerda biroz farqi bor. He hasn't replied yet. U hali javob bermadi degani, u yaqin orada javob berib qoladi degan ekan. Yaqin orada javob berib qoladi degani. Endi keyingi gap. Men unga bir hafta oldin taklifnoma jo'natdim and he still hasn't replied. Ammo u hali javob bermadi. Demak, bu yerda u hozirgacha javob berish kerak edi degan ma'no beryapti. Yet bo'lsa, demak, tez orada javob berib qoladi, hali sharaka sodir bo'lmagan. Lekin still gapda esa shu paytgacha javob berish kerak edi degan ma'no berar ekan. Farqi shunday ekan buni. Lekin tarjimasi bir xil. Oldirdi yaqdi ma'lumotga egasiz. Oldirdi allaqachon davno urja degan ma'nolarni bildiradi. Demak, allaqachon degan ma'noni bildiradi. Bunga misollar ko'p, bunchalik qiyin narsa emas. Odatda bu gapni o'rtasida ishlatiladi mana. What time she is leaving? She is onishda jo'nab ketyapti. U allaqachon jo'nab ketdi. Yordamchi fe'l bilan asosiy fe'l o'rtasida keladi. Mana bu yerda ham she has already left yoki ba'zan gapni oxirida qo'ysa ham bo'lar ekan mana. She has left already desa ham bo'lar ekan. Ha, bu qisqa mavzu, shuning uchun ham bunga ko'p to'xtalib o'tmayman. Faqatgina misollarga e'tibor berib, ularni kelish o'rni haqida biroz kelish o'rni va tarjimasi haqida bilib olsangiz, maqsadga juda muvofiq bo'lardi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.